Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. Ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve ta'ala'nın Mustafa bendeleri, enbiyalar kıssası devam etedi. Bugün Allah'ın nebilerinden bir nebisi Salih aleyhisselam doğrusu da Allah subhanahu ve ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde imkanımız barıca sözle bu ötüşke hareket kılamız. Salih aleyhisselam Arabistan yarım alarının şimal tarafıdaki Hicr degen diyarda yaşap ötkeller. O kişinin atalarının ismi Ubayd bo'lgan, babalarının ismi Asif bo'lgan. İsimlerden ko'rinib turibdiki, Salih aleyhisselam Arab milletiga mansub nabilardandir. Arab milletiga mansub bo'lganda ham o'tgan qissaning sahiblari Hud aleyhisselamga o'xshab, Baida Arablari yani kadında ötüp gitken Araplar sülalesine mansubdurlar. O kişinin nesabları Nuh aleyhisselamın oğulları Sam'a barıp takaladı. Salih aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir neçe surelerde o kişinin namı şerifleri 9 mertte yadge alınadı. A'rab suresi, Zariyat suresi, Hud suresi ve başka bir kança surelerde surenin siyakıya, ondaki sözünü ketişige karab, Salih aleyhisselam'ın öz kavimleri Samud bilen bo'lgan kıssalarını, türlü baskısları, türlü manzaraları, korunuşları özüge mas ravişte zikir kılıp oturgan. Biz bilemiz ki Allah subhanahu ve ta'ala bir nebini yubergeniden keyin o nebi özüge tavşirilgen amanetini eda etip bu dünyadan ötkerlerden keyin aste sekin adamlar dinden uzaklaşını başlaydılar ve uzaklaşıp zalaletke ketip nihayette ağır bir haletke kepkagerleri de Allah yine bir yangi nebini yubarıp davetini yangilab kişilerini imanga, itikadga, doğru yolga, yaxşılıkka çakırışını tapşırdı. Hud aleyhisselamdan keyin hem ana şu halet yüz verdi. O kişiden keyin bir müddetler ötüp adamlar itikadı buzuldu, ahlakı buzuldu, muamileleri yaman zulüm haline geldi ve başka barça yamanlıklar zahir bulup yüzüge kegenden keyin Allah subhanahu ve ta'ala Salih aleyhisselam'ını öz kavimleri Samud'a nebi kılıp yubarışını ihtiyar kıldı. Ve ila Samud'a ahahum salihan dedi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Yani biz peygamberler yubarıdık deyip falancı falancı deyip ve Samud kavmiga onlarının biraderi yani özlerinin içinden borgan adam Salihini nebi kılıp yubardik. Fekala i'budullaha ya kavmi i'budullaha fe innehu leyse lekum min duni leyse lekum ilahum min gayrih. Ey kavmum Allah'a ibadet kılınlar. Elbette siz üçün ondan özge ilahı ma'bud yok. Yani sizin ibadetiniz hazavar yok, adam yok. Avvalgi nabilarni gaplariga o'xshaydi. Shu bilan birga Solih alayhissalom yana qavmlariga eslatdilarki,
bilib qo'yinglar. Alloh sizlarni Ad qavmining o'rniga qo'ydi. Ularga o'rinbosar qildi. Ya'ni Ad qavmi bir vaqtlar o'tgan edi. Ularning o'ziga yarasha sifatlari bo'lgan edi. Nabiylari kelgan edi. Ana ozginasi ishonib qolganlari kufr keltirgan edi. Oqibatda halok bo'lishgan edi. İmanlılar karışken idi. Hani şimdi sizler onların önüne geldiler. Manaşın arsanı işten çıkarmaylar. Yani bu gapta işare var. Yani Ad kavmiga okşap, inkar kılıp, serkeşlik kılıp, imandan yüz ögürüp, ular felaketke uçuregen kebi, sizler hem felaketke uçurab kalmayınlar degen agahlantırış bariddi. Yana aytdi ki, Allah shunday Allah ki, u sizlarni yerdan taratdi, yerdan chiqardi. Va uni obod qilib qilishingiz uchun yer ustiga qo'yib qo'ydi. Ana bu yerda avvalgi payg'ambar alayhissalomlarning gapidan yangi gap chiqyapti. Ya'niki insonni Alloh taolo yer yuzini obod qilish uchun yaratgan. Allohga ibodat qilishdan keyingi insonni qiladigan ishi yeryüzünü abad kılış, harap kılışmaz, buzgınçılık kılışmaz, felaket keltiriş emez. Abad kılıp, şu abadançılık içi de özü hem baxtta, saadette, yaxşı bir halette yaşab barış gerekliğe. Salih aleyhisselamlı bu davetlerine kavimleri özüge yaraşa cevap verdiler. لقد كنت فينا مرجوا سن نما دیپسن به تحقیق سن بزی ایچیمزده اول آرزو قلینگن آدم دین یعنی همه سن حواس کلارده بندن چکردی که صالح علیه السلام اوز قوملرنی ایچیده همه طرفتن یتوک آدابلیگ اخلاقلیگ کرگن که کشی آرزو قلیب من هم شو آدمگه اخشسردم دیدم دیدگان طرزده خرفنی ایچیده تنیلگن تنقلی انسان کلر Hamma seni arzu kılardı. Yani sen de bol işini arzu kılardı. Şimdi bugün kelim bu gapni aytyapsan. Ana, buzuklikni qarang, buzuklikni. O'zlari arzu kılıp, şunga o'xshasam deb yurgan adam, Allah meni nabi kıldı, Allah'a ibadet kılıyorlar dese, ya, tuppa tuzuk adam şu gapni aytasan mı deyişyapti. Agar o'sha o'zlari arzu kılgan adam bir yomonlikka boshlasa, hammasi yopirilib ketar edi. Çünkü o havai nafsini, ularını, şahvatını, közlep turgan narsani etişi mümkün idi. Lekin Nabi aleyhisselam, Salih aleyhisselam kelib, ularga Allohga ibodat qilinglar. Degani yoqmasdan, kechagina biz ichimizda tuppa tuzuk odam eding, bugun kelib shu gapni aytasanmi, deyishyapti. Yana avvalgilarga o'xshab, biz sen aytayotgan Robbinga emas, ota onamizdan ko'rgan narsamizga ibodat qilamiz deyishyapti. Bu ham adashuvni eng tarqalgan, keng tarqalgan ko'rinishlaridan. Ota-onasi nimaga ibodat qilyapti? Uni qilayotgan ibodati to'g'rimi, noto'g'rimi? Bundan foyda chiqadimi, yo'qmi? O'ylamaydi-da, ota-onam qilganini men ham qilaman deydi. Ota-onasi mushrik bo'lsa, ota-onasi zalolatda bo'lsa, ota-onasi to'g'ri yo'lda yurmagan bo'lsa, qanday qilib buni da'vo qilishi mumkin bo'ladi. Solih alayhissalom ularga Allohning bergan ne'matlarini eslatdi. Sizlarga Alloh buloqlarni oqizib qo'ydi, hamma tarafni yaxshilab qo'ydi. Qaranglar, o'zingizlar o'ylab ko'ringlar degan gaplarni aytdilar. Undan keyin ularni o'zlari qiziqib turgan narsalarni aytdi. Sizlar qasrlarni qurib, tog'lardan uy yonib qazib yuraverasizlarmi dedilar. Uy qazib yoki yonib degani katta tog', toshdan bo'lgan tog'. Bular borib turib bir yerdan, demak o'sha yerni munosib joyini topib, toshni yonishib, eshik qilishib, yana yonib-yonib ichiga kirishib, kattaytirib qasr qilishardi. Bu haliga tepaga Ad qavmi quradigan qasrlardan ham mustahkam edi. Chunki zabardast tog'. Boyu ko'kka yetadigan katta tog'ni yonib, toshini o'yib-o'yib chiqarib, ichiga kirib, katta-katta qasrlar qilardi.
Unaqa joyga hech narsa kirib bo'lmaydi-da. Eshigini ham toshdan qilib qo'yadi, yopib olsa tamam. Ana Hijr diyorida mana shu narsalar bor. Hozirgacha bor. Hozir u yerlarni Madoyini Solih deydi. Ya'ni Solih alayhisalomning shaharchalari. Ana shu yerda katta tog'larda turibdi. Juda chiroyli qilib, arklik qilib darvozalar qilgan, ichini qazishgan, ichkarlari saroy, butun bir shahar ham bo'lib ketaveradi kichiroq. Ana o'shunaqa narsalarni qilishgan. Bular o'sha narsalar bilan faxrlanishgan. Bizning qo'limizdan shuncha narsa kelyapti. Agar ba'zi bir xavf-xatar bo'lib qolsa, boshimizga musibat tushadigan bo'lsa, o'sha toshdan yo'nib qilgan hovlimizga, uyimizga, shaharimizga kirib olsak, bizga kimning kuchi yetar edi degan ishonchlari bor edi. Ana nabiylari Solih alayhissalom buni ham eslatdilar. Unga ishonib qolmanglar. Unga ishonib qolmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Allohga istig'for aytinglar. Allohga tavba qilinglar. Ana shunda ishlar yaxshi bo'ladi. Yo'q, ular bunga ham ko'nmadi. Asta-sekin gap ko'payaverdi. Oxiri haligi sarkash qavm Solih alayhissalomga iymon keltirgan kishilar bilan tortishishga o'tishdi. Bu tortishuvni vasf qilgan oyatlarda Solih alayhissalomni ummati bo'lib iymon keltirganlarga qarshi gapirgan kofirlarni al-mala deyiladi. Mala degani boy badavlat, jamiyatda yetakchi o'rinni tutgan u o'zi yomon yo'lda yurgan odamlarni aytadi. Mu'minlarni zu'afa deb ta'riflangan, ya'ni zaifxol kishilar. Zaifxol bo'lsa ham Alloh ularga hidoyat berdi, rushd berdi, yuborgan nabiyiga ular iymon keltirdilar. Ana shu iymonlari ularga quvvat berib, o'zini jamiyatda avval bularni odam o'rnida ko'rmaydiganlar bilan endi tortishyapti. Haligi zodagonlar, nima? Sizlar Solih aytayotgan narsaga iymon keltirasizlarmi? Deyishgan edi. Zaifxol mu'minlar aytdiki, albatta. Albatta biz Solih keltirgan narsaga iymon keltiramiz, sizlar ham keltiringlar. Orada ancha tortishuv bo'ldi. Mana shu tortishuv avvalgi nabiylarni, demak, ummatining ichida bo'lmagan edi. Endi shu yerdan biz xulosa chiqaramizki, zaman o'tishi bilan mu'minlarning e'tibori o'sib boryapti. Ana endi kelib, nafaqat Nabiy alayhissalomning o'zlari, balki u kishiga ergashgan mu'minlar ham Allohning diniga da'vat qilib, haligi tushunmagan qavmga tushuntirish harakatida bo'lib, o'zlarining iymonlarini e'lon qilib, tortishuvlarda ishtirok etishyapti. Shu tarzda tortishuvlar bo'ldi keldilar, bo'lgandan keyin mushrik qavm odatdagidek bu tarafni ojiz qoldirishga o'tishdi. Agar dedi, sen nabi bo'lsang, haqiqiy da'vo qilayotganingdek Alloh seni yuborgan bo'lsa, bizga hammamizni lol qoldiruvchi bir oyat ko'rsat dedi. Bir belgini ko'rsat nabiyligingga dedi. Bu hamma payg'ambarlarning tarixida bo'ladi. Bu ana shu sarkash qavm tarafidan nabiyga talab orqali uni ojiz qoldirish, nabiyni ojiz qoldirish uchun belgi so'rash, oyat so'rash, mo'jiza so'rash. Agar dedi, haqiqiy nabiy bo'ladigan bo'lsang, ko'rsat bizga mo'jizani dedi. Sani nabiyligingni nima qilaydik? Ishonaylik dedilar. Solih alayhissalomga Alloh vahiy qildi, bo'pti dedilar. Ko'rsataman, to'planinglar. To'planishganda haligi diyorlari toshlik diyorlarda tog'lar. Alloh bir katta xarsang toshni ichidan bo'g'oz tuyani chiqardi. Katta xarsang tosh, unga biror narsa ta'sir qilishi, u yoq bu yog'i uchishi boshqasini iloji yo'q kattadan yorildi-da ichidan bitta katta bo'g'oz tuya chiqdi. Haligi tuya tug'di, suti ham hamma tuyalarnikidan ko'p bo'lib ketdi. Ya'niki, ko'rib turibdi, toshning ichidan chiqib kelyapti. Chiqqanda ham oddiy tuya emas, bularning tuyasidan katta tuya. Suti ko'p.
Endi zarracha aql bo'lsa haligilar hammasi o'zini nima? Solih alayhisalomning oyog'ini tasiga tashab, biz iymon keltirdik, haqiqiy payg'ambar san ekan deyishlari kerak edi. Ko'nishmadi. Talash boshlandi. Ularning bittagina suv xonasi bor edi. Alloh sinov uchun aytdi, tuyaga bir kun suv, sizlarga bir kun suv dedi. Ya'ni o'sha buloqni suvini bir kun tuya ichadi. Mana u qavm suv olmay turadi, qarab navbati kelgani yo'q. Ertasiga odamlar oladi, tuya ichmay turadi. Navbat qilib qo'ydi. Ana shu mo'jiza tuya bolasi bilan yurib, suvdan ichib, sutdan berib turganini ko'rgan odamlar asta-sekin iymonga kela boshladi. Ko'ryapti-da? Toshning ichidan chiqqan, yuribdi, hammadan boshqacha narsa. Aqli borlar sekin-sekin bir-biridan eshitib, iymonga kelishni boshlashdi. Bu esa haligi kofir qavmni nima achchig'ini chiqardi. Ularni jazavasi tutdi. Bu qanaqa bo'ldi dedi. Hammasi bunda mo'min bo'lib ketadi-yu. Tuyani o'ldirish kerak deydi. Yo'g'i, bu mo'jiza tuyaki qana qilib o'ldirasan deganlar ham bordir. Xullas, bular kofirlarni o'zi ikkiga bo'linib tortishni boshlashdi. Bir taraf tuyani o'ldiramiz, mana ular hammasi musulmon bo'lib ketmasin deydi. Ikkinchi taraf, yo'q, bu axir mo'jiza tuya, yana bir gap bo'lib qolmasin buni bizga. Holati bunaqa bo'ladigan bo'lsa deydi, qaytaradi bularni. Tortishib turganlarida bularning ichida eng ashqosi deydi Qur'on, eng saqiy, eng badbahi Qodir ibn Solif deb nomlarini ham aytadi. Bu endi odamlarning gapi, Qur'onda yo'q bu. Ana o'sha eng badbaxt odam turib borib, yana keyin tuyani so'yibdi. Mo'jiza tuyani xaloq qildi. Navbakorlik ustiga navbakorlik bo'ldi. Alloh subhanahu va taoloning joriy qilgan odati qaysi bir qavmga shunga o'xshash oyat mo'jiza kelsa-yu, undan keyin ham ular iymonga kelmasa, bularni tak-tubundan qo'parib tashlashadi. Hamma voqealarda shunday bo'lgan. Faqat bizni nabiyimizga shu gap bo'lmagan. Ular oyat obga o'qil bo'qil degan kelganu, lekin oxirigacha tubigacha odamlarni yo'q qivorish ishi bo'lmagan, chunki bu ummat oxirgi ummat. Qiyomatgacha qolishi kerak bo'lgan ummat. Shuning uchun Alloh taolo bizi ummatimizga buni ravo ko'rmagan. Haligi tuyani so'yganlardan keyin Solih alayhisalom aytdilarki, endi o'zlaringizdan ketdilaring. Endi hech qanaqa joy qolmadi. Allohning amri bilan aytdilarki, 3 kun kutasizlar dedi. 3 kundan keyin sizlarga Allohning belgilagan jazosi keladi. Bu ham yangi narsa. Ya'niki jazoni kelishini avvaldan e'lon qilib, ularni nima ko'ngliga g'urg'ularni solib qo'yish. O'z joylaringizda 3 kun turinglar, undan keyin Allohning jazosi sizlarga keladi dedi. Ularning umidlari bor ediki, hali toshning ichidan, tog'ni tagidan toshdan o'yib kirgan nimalariga hech narsa kira olmaydi, shundan qutulib qolamiz degan ma'noda. 3 kun o'tgandan keyin Alloh ularga azobni yubordi. Ungacha ur, yana boshqa hodisalar ham bo'lib o'tdi. Ana shu Hijr shahrida 9 kishilik bir jinoyatchilar guruhi bor edi. Ular hech qachon yaxshilik ish qilmagan, doim fisq fasod, yomonlik ishlarini qilib yurishar edi. Diyorlarida bo'layotgan gap-so'zlar, tortishuvlar, nabiy haqidagi xabar boshqalarni eshitgandan keyin ular o'zlaricha to'planib maslahat qilishdi-da, mana shu odam kelgandan keyin gap ko'paydi. Shuni bir o'ldirishimiz kerak dedi. O'zlaricha 9 kishi. Qanday qilib o'ldirsak ekan deganida, kechasi borib paylab turib, hech kimni bildirmay o'ldiramiz-da, ertalab turib valilariga, qarindosh urug'iga biz ko'rganimiz yo'q deb turaveramiz dedi. Bu jinoyatchilarni doimiy qiladigan ishi. Xiyonat, nomardlik, paylash, birovga bildirmaslik, mana shu ishlar. Kechasi qorong'ida, hech kim ko'rmay turgan paytda Solih alayhisalomni o'ldirib qo'yadi. Ertaman turib, biz ko'rganimiz yo'q deb turishaveradi.
odatdagidek o'zlarini ana shu maslahatlarini qilishdi. Mana shundan keyin ani keyin haligi holatlar boshlandi. Alloh taolo ularni niyatlariga erishtirmadi-da, hammalarini 9-10 ham boshlaridan tosh tushirib, tosh bilan urib o'ldirdi Alloh. Undan keyin haligi 3 kunlik fursat kelishi bilan bir qattiq qichqiriq bo'ldi-da, hammasi haligi toshdan bo'lgan uyini ichida to'kilib qoldi. Chunki u suv kirmaydi, o't kirmaydi, shuning uchun Alloh taolo ovozni qurol qildi ularga. Qattiq qichqiriq, ya'ni haddan tashqari qichqiriq har qanday odamni o'ldirishi bugungi kunda sabit bo'ldi. Ilm buni kashf qildi. O'sha Bermuda uchburchagi degan dunyoda 3 nuqta bor, o'sha yerga qaysi markab samolyot yoki kema kirsa, odamlari hammasi birdaniga o'lib qoladi. Mana shuni hozir bularni bir qattiq qichqiriq o'ldiryapti degan xulosaga kelishgan. Kema butun turaveradi, hech narsasi bo'lmaydi. Biror narsaning izi ham yo'q, faqat odam o'lib qolaveradi. Bularniki ham shunaqa bo'ldi. Tuttak to'kilishdi. Bir oyatda aytiladiki, qurib qolgan daraxtni shoxiday bo'lib qoldilar deydi. Endi uyda o'sha toshning ichiga qochib kirmaganlari nima bo'ldi? Ularni bir guruhini zilzila balosiga Alloh taolo yo'riqtirdi. Zilziladan ham qutulib qolganlarni chaqmoq urdi hammasini. Faqat Solih alayhisalom va u kishiga iymon keltirgan kishilargina qoldilar. Tarixchilarimiz aytadilar, ular 120 kishi edi. Ana kufr, sarkashlik, nobokorlik o'sha ishlarni qilgan qavmni boshiga yetdi. Hammasi yo'q bo'ldi. Qurgan istihkomlari ham, toshdan bo'lgan uylari ham, boshqa ko'rgan choralari ham birortasi shu kor qilmadi. Himoya qilmadi, saqlay olmadi. İmongina o'z egalarini saqlab qoldi. İmoni borlarni iymon keltirilgan zotning o'zi Alloh taoloning o'zi sog' salomat himoya qilib qoldi. Solih alayhisalom ana shu voqeadan keyin o'zlariga iymon keltirgan kishilar bilan tinchlikda, omonlikda, rohatda, farog'atda yashab o'tdilar. O'zoti va barakot alayhisalotu vasallam Falastin yerlarida vafot qildilar va Ramla degan shaharga dafn qilindilar. Mana o'tgan qavmlardan bir qavmning qissasi qisqagina tarzda sizlarga taqdim etildi. Mana bu yerda siz bilan biz mu'min musulmonlar uchun olam-olam ibratlar bor, ko'pgina va'z nasihatlar bor. Bulardan albatta Alloh subhanahu va taolo hammamizni manfaat olishimiz, foydalanishimiz, ibrat olishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.